2022 yılda telefoningizni almashtirmoqchi bo'lib turib, $250 buyon mablag'ni ishlatgan tayyor bo'lmasangiz, men siz uchun top 5 ta arzon telefonlarni ro'yxatini tayyorlab qo'ydim. Birma-bir hammasini hozir ko'rib chiqamiz. Undan keyin esa videoni oxirida konkurs bo'ladi. Mana men bu Huawei Soundstone kolonkasini Elmacom bilan birgalikda sizlarga sovg'a qilib yuboramiz. Konkurs yordamida albatta. Konkurs şartları videonun oxirida bo'ladi. Xullas, salom, bu Technoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Boss. Demak, hali kanalimizda oldin chiqmagan bitta mehmondan boshlaymiz. 5-o'rin sifatida. Gap Vivo haqida. Aniqrog'i Vivo Y31. Dizayndan boshlasak, orqa qopqog'i chiroyli va xuddi rangini quyoshda o'zgartiradigandek tuyuladi, ammo bunaqa korpuslar juda ham tez kirib o'tib ketadi. Agar undan keyin darrov ichiga o'tib ketsak, protsessori bu yerda Snapdragon 662. Juda ham kuchli protsessor deb hisoblanmaydi, ammo o'yinlarni minimal grafikalarda o'ynab, asosiy vazifalarni bajargani bemalol yetadi. Mana masalan, Geekbench testlari. Bunaqa telefon uchun yomon emas. Display esa yuqori sifatlik Full HD, ammo faqatgina 60 Hz'lik, 90 Hz'ligi yo'q ekan. Va undan tashqari, masalan, menyuni qimirlatayotganingizda sal pal qotishlarni sezishingiz mumkin baribir. Ammo display 60 Hz bo'lgani uchun u juda ham ko'p energiyani sarflamaydi. Shuning uchun 5000 mAh'lik batareya bilan birga mana shu telefon bir kun yashab beradi bemalol. Doimiy xotirasi esa 64 GB va 128 GB bo'ladi va ularni qo'shimcha fleshka yordamida kengaytirsangiz ham bo'ladi. RAM xotirasi esa bu yerda 4 GB, shuning uchun bu telefonni birdaniga bir vaqt ichida bir nechta vazifalar bilan o'g'ri qilib tashlash tavsiya etilmaydi. Lekin aslida siz o'yinlarni o'ynamaydigan odam bo'lsangiz, xotirani shunchaki kengaytirib, musiqa yoki mamnaqa rasm va videolar bilan to'ldirib tashlasangiz bo'ladi xotirani. Ayniqsa Farizga o'xshab mana shunaqa rasmlarga tushishni yoqtirsangiz. Aytgancha, bu yerda frontal kamerasi 8 megapiksel, orqa kamerasi esa 48 megapiksel. Baho berish o'zingizdan. Hamma asosiy vazifalarga yetadi, minimal rasmlar olgani yetadi, endi nima kerak sizga? Narxi taxminan $205. Endi keyingisi. Davom etishimizda oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, videolarni o'tkazib yubormaysiz. Tez-tez kuzatib turasiz. Arzimaydi, tugma pastda. 4-o'ringa esa Samsung Galaxy A22 ni qo'yaman, chunki bunda Vivo'ga qaraganda 90 Hz'lik Super AMOLED displeyi bor. Ammo yorug'ligi uncha baland bo'lmagani uchun quyosh tagida ishlatgani sal qiynalishingiz mumkin. Dizayni esa o'zini yig'ib olgan, haligi davlat ishida ishlaydigan og'ir kishilardagi. Ana shunaqa kishilarga to'g'ri kelsa kerak bu telefon. Telefonni kodini terib o'tirmasdan darrov telefonga kirib olib qo'ng'iroq qilish uchun mana bu yerda o'ng tarafida barmoq izi skaneri ham o'rnatilgan. Tugmani ustida. Protsessori MediaTek Helio G80. O'yinlarni o'rtacha grafikalarda o'ynashingiz mumkin, ammo qotishlarga ham tayyor bo'lib turing. Protsessorga tegishli Antutu va Geekbench testlari esa mana bunaqa chiqdi. Ichki xotirasi 64 va 128 GB bo'lib turib, RAM xotirasi 4 va 6 GB bo'ladi. Va undan tashqari qo'shimcha flash karta ham qo'shsangiz bo'ladi xotirani kengaytirish uchun. Endi kimgadir bilinmasa kerak, lekin masalan lift yoki binoning pastki qavatlarida buni bu signal bo'yicha o'zini yomonroq ko'rsatdi boshqa telefonlarga qaraganda. Ammo kamerasiga o'tsak, bu yerda optik stabilizator o'rnatilgan bo'lib, yurayotganingizda video olgan bo'lsangiz, ana shu stabilizator shu videoni qimirlamagan holda tasvirlab bergani harakat qiladi. Titrab ketmaydi xullas. Asosiy kamerasi 48 megapiksel, selfie kamerasi esa 13 megapiksel. Batareya esa 5000 mAh va bunday ekran va protsessor bilan birgalikda telefon 1.5 kun chidab beradi. Masalan, tinmasdan video ko'rganimda telefon 15 soat chidab berdi. Narxi esa $220 atrofida yuradi hozir bozorda 2022 yilda. Aytgancha, shu videodagi telefonlardan bittasini xarid qilmoqchi bo'lsangiz, havolalarni pastda qoldirib ketganman. 3-o'rinni endi telefonni ishlab chiqarishi yoki batareyasi uchun emas, dizayni uchun berdim. Yo'q, protsessor bilan batareyasi ham joyida, ammo tashqi ko'rinishiga ahamiyat bering. Judayam chiroyli. Telefon sanamas. Gap aytgancha Galaxy A32 haqida ketyapti. Kameralar shundoq korpusi ichiga o'rnatilib ketgan va ortiqcha narsa xalaqit qilmayapti. Displeyni o'zi ham A22 ga qaraganda baquvvatroq, chunki bu yerda Corning Gorilla Glass 5 oynasi o'rnatilgan. Hamda ko'rsatish ham tiniqroq bu yerda, chunki bir nuqtaga mo'ljallangan piksellar miqdori 411 ta bu yerda. Oldingi telefonga qaraganda 2 marta ko'proq. Yorug'ligi ham balandroq, 811 nit. Ko'chada quyoshni tagida ishlatgani hali ham kamlik qilsa ham, lekin xonaning ichida juda ham qoniqtiradi sizni.
kino ko'rish uchun juda ham ma'qul. Barmoq izi skaneri esa displeyning ichiga o'rnatilgan. Bunaqa narxdagi telefon uchun juda ham yomon emas. Ammo shu skanerni ishlashi juda ham tez emas va ba'zi bir paytlarda barmog'ingizni tanmay qolishi ham mumkin. Undan tashqari esa protsessor bu yerda o'sha MediaTek Helio G80 va to'g'risini aytganda testlarda A22 dan 5-4% ga qolishyapti ham. Hayronman. Lekin o'yinlar hali ham o'ynalyapti. Masalan, PUBG 40 FPS da o'zini yaxshi ko'rsatdi, ammo Asphalt 9 minimal grafikada ham ancha-muncha qotib berdi. Endi ja unaqa og'ir o'yinlarni o'ynamasangiz, baribir qotishlarga uchramaysiz. Lekin kamerasiga o'tsak, bu telefon ancha-muncha xursand qildi. Masalan, asosiy kamerasi 64 megapiksel va hattoki tun tizimi ham mavjud bu yerda. Mana rasmlar. Kunduzi va kechasi. Lekin nima bo'lganda ham tun tizimi bu smartfon arzon ekanligini bildirib qo'yapti azgina. Sal sifati past baribir. Selfie kamerasi esa 20 megapiksel va mana rasm olishidan natija sizlarga. Baho o'zingizdan. Batareyasiga kelsak, bu yerda ham 5000 mAh, ammo displey yaxshiroq bo'lgani uchun sal ko'proq energiya sarflanadi. 1,5 kun yashab beradi, ammo A22 ga qaraganda 3-4 soat kamroq. Demak, tanlaysiz yoki $260 Galaxy A32 displeyi, kamerasi va dizayni yaxshiroq bo'ladi, yoki arzonroqqa Galaxy A22. U yerda esa ishlab chiqarishi kuchliroq va batareyasi ko'proq ishlaydi. Ammo u ham, bu ham sizni qoniqtirmasa va hamma jihatlari bo'yicha zo'r telefonni olmoqchi bo'lsangiz, ammo mablag'ingiz sal yetmayotgan bo'lsa, kredit degan narsa siz uchun chiqarilgan. 30 million so'mgacha 26.9% dan boshlab 3 yilgacha kreditni Sanoat qurilish bankida rasmiylashtirsangiz bo'ladi. Hech qanday hujjatlarsiz, onlayn tarzda shunday joyda ilovasida hammasini qo'lga kiritib olsangiz bo'ladi. 30 millionga nafaqat o'zingizga, balki uydagilarga ham bir nechta telefonlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Bittasini esa farizga donat sifatida yuborsangiz, u qarshi bo'lmaydi. Agar qiziqib qolgan bo'lsangiz, havola videoning tagida. Ikkinchi o'rin esa albatta Redmi ga ketadi, arzon telefonlarning qiroliga. Qaysi biriga desangiz, Redmi Note 11 ga. O'zi oldin yaxshi kamera, displey va protsessor uchun juda ham ko'p pulni to'lash kerak bo'lar edi. Hozir esa mana ekonom qatorida ham hamma taraflama qoniqtiradigan telefonlar chiqishni boshladi. Oldingi ikkita Galaxy ga qaraganda bu yerda suvdan himoyalash tizimi bor, IP53 standarti bo'yicha. Display ham AMOLED bo'lib turib 90 Hz'ga ega va hamma narsa juda ham silliq qimillayapti bu yerda. Yorug'ligi esa bu yerda Samsungdan sal pastroq bo'lsa ham baribir yetarli darajada 733 nit. Kino ko'rganini bo'vuradi. Agarda o'yin o'ynamoqchi bo'lsangiz, bu yerda Snapdragon 608 o'rnatilgan va Galaxy A32 ga qaraganda test natijalari taxminan 25% ballaroq. AnTuTu va Geekbench aytaman. Lekin bu o'yinlarni maksimal grafikda o'yna olasiz degani emas. Baribir sozlamalarni minimalga qo'yib o'ynashingizga to'g'ri keladi. Agar umuman o'ynamoqchi bo'lsangiz. Masalan, Farizni bunda sharoitlar hech to'xtatmaydi. Batareyasi esa albatta 5000 mAh va undan tashqari 33 wattlik tez quvvatlagichi bor. Bu degani siz yarim soatda 50% gacha to'ldira olasiz batareyani va 100% ga to'lbogandan so'ng telefon 38 soat ishlab bera oladi. Endi masalan, to'xtamasdan o'yin o'ynamoqchi bo'lsangiz 6 soat ketadi. Agar to'xtamasdan video ko'rmoqchi bo'lsangiz 16 soat ketadi. Bu taxminan 8 ta kino ko'rishingiz kerak bo'ladi batareyasini o'tkazib qo'yish uchun. O'ng tarafida joylashgan tugmaning ustidagi barmoq izi skaneri yaxshi ishlaydi, tez ishlaydi va kamerasi ham yuzingizni pastga qaratib qo'ymas ekan. Agarda endi o'zingiz rasmlarni bunda pastga qaramasangiz. Asosiy kamera 50 megapiksel, o'z narxiga yarasha rasmlar chiqadi. Mana, selfie kamerasi esa 8 megapiksel. Sizni bilmadim-u, lekin men ko'proq tabiiy rasmlarni yaxshi ko'raman. Xitoy telefonlari esa hech kimdan so'ramasdan o'zicha sunniy chiroyini qo'shib qo'yadi odamlarga. Xo'sh, narxi esa $220 atrofida yuradi. Agarda siz birinchi marta smartfonni sotib olayotgan bo'lsangiz, Redmi Note 11 2022 yilda yaxshi tanlov desak ham bo'ladi. Ammo shu narxga bundan ham yaxshiroq bitta telefon bor. Hozir hammasini aytib beraman. Birinchi o'rin Redmi Note 10S. Redmi Note 10S chiqqaniga ancha bo'ldi, lekin u hali ham boshqa Redmi'larni va shu qatordagi boshqa telefonlarni orqada qoldiryapti desak ham bo'ladi. Birinchidan dizayni xunuk emas. Mana qaranglar, qopqog'i chiroyli, rangli. Ikkinchidan esa Note 11 ga qaraganda bu yerda kamerasi yaxshiroq. Asosiy kamerasi 64 megapiksel bo'lib turib, bu yerga 4K videolarni ham olsangiz bo'ladi. Va undan tashqari bu yerda hattoki portret tizimi ham mavjud. Ya'ni rasmga tushganingizda orqangizni blur qilib beradi.
yuvilgan bo'lib ketadi hamma narsa. Selfie kamerasi esa 13 megapiksel va mana natija sizlarga. Protsessori MediaTek Helio G95 bo'lib turgan bo'lsa ham, bu Redmi Note 11 Snapdragon 680 ni AnTuTu testlarida 20-25% ga orqada qoldirib ketdi. Va masalan PUBG ni past grafikada, lekin 50 FPS bilan o'ynasangiz bo'lar ekan. Asphalt 9 esa 30 FPS da bo'lsa ham o'rtacha grafikalarda tortyapti shu telefon. Faris hamma 5ta telefonda o'yinlarni o'ynab chiqquncha miyasi oqib ketdi. Keyin ishxonaga kelib, mana qilib yurdi o'zicha. Batareyasi esa bu yerda ham albatta 5000 mAh bo'lib turib, o'zingiz tushunganingizdek, bemalol bir kunga yetadi agar o'rtacha ishlatsangiz. 50% ni ham yarim soatda to'ldirib oladi tez quvvatlagich yordamida. Shu hayronman, qanaqasiga qimmat iPhone'lar bir kunga ham yeta olmaydi batareyasi bo'yicha, arzon Redmi'lar esa 1.5 kungacha ushab beradi o'zini. Narxi esa 230 dollar atrofida. Arzidimi? Men arzidi deb hisoblayman. Xo'sh, ro'yxatim qalay chiqibdi? Fikrim bilan kelishasizlarmi, yo'qmi? Izohlarda yozib qoldirsangiz bo'ladi. Ha, yo'q. Yo'q. Ha. Endi esa albatta konkurs shartlari. Demak, birinchi shart Technoplov YouTube kanaliga va Elmakon Instagram kanaliga obuna bo'lishingiz kerak. Ikkinchi shart mana shu videoning tagidagi izohlarda bugun aytib o'tilgan telefonlarni qaysi biri sizga yoqganligini yozib o'ting. G'olibni YouTube'dagi jonli efirda 21 may kuni soat 18:00 da tasodifiy ko'rinishda Liza on Air servisi yordamida tanlaymiz. Hammasiga obuna bo'lib, izoh qoldirganingizni screenshot qilib oling va saqlab turing. Darrov bizga botga tashlab o'tirmang, baribir yo'qolib ketadi. Va bitta iltimos, faqatgina biz sizni g'olib deb e'lon qilsak, ana shunda Telegram botga screenshotlaringizni yuboring. Agar g'olib bo'lmasangiz, screenshotlarni yuborish kerak emas. O'tgan safar konkursdan keyin bittasi 900 marta yozibdi. Na g'olibni yo'qotib qo'ydim. O'sha hamma 900 tani orasida. U bechora keyin ertasiga yozdi. Aka, nima bo'ldi? Meni sovg'am keladimi, yo'qmi deb. Ismingizni ham darrov o'zgartirib olib, bizni aldagani harakat qilmang iltimos. Baribir hammasini tekshirib olamiz. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Xo'p, texnoshpazlar, esingizda bo'lsa, 11 may kuni mana bu Samsung qutisini o'ynagan edik va mana Rizobekchanov mana assalomu alaykum Rantar Rizobekchanov obunachimiz mana bu yerda yutganlar haqida screenshot, mana bu yerda esa o'sha kommentariy ularga tegishli ekanligini screenshoti. Xullas, yutdilar va Technoplovning tarixida birinchi marta obunachimiz studiyamizga keldilar sovg'ani olgani. Rahmat. Agarda mana siz g'olib bo'lib chiqsangiz va studiyamizga kelgan imkoningiz bo'lsa, siz ham Technoplovni bitta vipuskaga, bitta videosiga tushib qolishingiz mumkin. Rizobekjon, shu bilan matta tabriklayman. Rahmat, rahmat. Qatayshiz? Ibn Sinoga. Ibn Toshkentlisiz. Ha, Toshkent. Qulay. Chunki bir xilla aytgancha Hyundai konkursda yutganlar ham aloqaga chiqinglar, haligacha ham aloqaga chiqmadinglar. Kimdir Andijonda yashar ekan, kimdir boshqa shaharda yashar ekan, qiyin bo'ldi sizlarga chiqqani. Shunaqa gaplar. Rahmat. Qachondan beri obunachisiz? Xo'sh, bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Zo'r, zo'r. Samsungga chuqum bo'ldi. Birinchi marta konkursda ishtirok etgan ekanlar. Shunaqa. Birinchi marta ishtirok etib yutib qoldilar. O'shanga sizlar ham ishtirok etinglar. Yamirmat tabriklaymiz. Rahmat. Omad sizga. Sog' bo'ling. Rahmat katta.